hamma taraflama o'ylangan har tomonlama qulay. Tushib chiqishga ham oson. Alyuminiy metallik deydi. Shunda akoplent qilindi. Ruli mana bar konsol o'rta qismlari orqasi deynasam xuddi shunaqa. Eng yoqqan joyi menga ma'lum bo'ldi. Mana shuni ko'rjasini olib tashab, polni boshqatdan epoksiddan yasab, mana bu sizlarni tegi chiqadi. Hop, keyin oldi qismini o'zi. Bu gapim bilan men GM ni yomonlamoqchi emasman. De yanada qulayroq variantini Assalomu alaykum hammaga. Bizani doimiy ravishda kuzatib boradigan Instagram va YouTube podpischilari. Mana xudo xolisi 15 kun mobaynida tayyorlagan trekerimiz tayyor bo'ldi. Biz hozir birma-bir bunga qo'yib o'tgan narsalarimizdan sanab beramiz. Xo'p, salon asfishini oq bo'ldi polnisti. Nama 205 sidena qo'yildi, 205 kulchatlari ham chetlari oq yoronidan qilindi. Hozir o'chirib qo'ysin hozir. Hop, shuni yozib qo'yamiz. Xo'p, kelgan. Buddan xromiyumli kulchatlar qo'yildi. Chetlari nikkel qilib, akkuratni yasalgan. Hamma kulchatlar xromiyumli bo'ldi. Nomdagi patlor qilib o'zi zavodchi Mercedes o'zi xromiyumli bo'ladi. Yana bu yerda ovoz baland past qiladigan kulchatlar, shu mikrofonni polni upravleniyasi, yam avarinkeli, i pechki upravleniyasi hammasi xromiyumli kulchatlar qilindi. Xo'p, keyin akoprintiga keladigan bo'lsak, akoprinti mana buni nomini metallik deydi, alyuminiy metallik deydi. Shunaqa akoprint qilindi. Ruli mana bar konsol o'rta qismlari mana ham e'tibor berayotgan bo'lsangizlar mana ham o'zi koja bo'ladi, bo'ladi. Mana shu kojasi ham akoprint qilindi. Bu joylari, fikruchatlarni chetlari hammasi tadbir qilib bir xil akoprint qilingan, metallik. Vafshi zo'r chiqdi, chiroyli chiqqan. Yana bu yerda e'tiborga tortadigan joyi o'zi 205 apshif sideniyani choki seri bo'ladi. Mana aptlarni ham seri qilib berdi. O'zi bu kojasi oq bo'ladi, mana bu ham kojasi oq bo'ladi. Shundan so'ng oq hammasini oqlarini olib tashab, qora choklarni ham mana bu rullarga ham e'tibor bersangiz bo'ladi. Rullarda ham seri chokda qilingan, idealni darajada qilingan, maksimalni sifatda ishlashga harakat qilingan. Xo'p, keyin yana bu yerda qilingan ishlardan sidena aytib o'taman. Sidena o'sha zo'r tushdi bunga. O'zi kritik bo'ldi hamma joylari. Funksiyalarini ishlatib ko'rsatamiz. Funksiyalari mana bu sizlarni tegi tushib chiqadi. Xo'p, keyin oldi qismini o'zi ko'tarildi. Tushdi oldi qismini o'zi va orqa qismini o'zi. Sideni to'liq ko'tariladi. Pastga bosamiz. Pastgacha. Xo'p, 205 da mana bu yerda belni shiradigani bor. Mana bosib tursa mana bel qismi shishadi. Tepaga pastga tushib chiqadi. Imam ko'p odam so'raydi, Mercedes-ni qo'ygan paytda mana remenni tushmay qolmaydimi deydi. Bizlar hammasini tushadigan qilib, remen bezapasnostlarini ham hammasini chotki ishlaydigan qilib qo'yamiz. Ishlar zavodchi o'zini anaqasi zo'rda xullas polni qulabsham sideniya bu sideniya xususiyatlari yana o'rtasi perforatsiyali, ya'ni yozda tellatmaydi, qishda abogrefi bor i beli ham sport rejimda quchoqlab turadi. Seri chokda bo'lgan barlarni ham ko'rayotgan bo'lsangiz i abogref tishkichini mana ikkita knopkaga ulab berganmiz. Bu parkovkani knopkasiga. Uni mana bu tarafda yoqsa o'ng taraf sideniyasiydi, bu tarafda yoqsa chap taraf sideniyasiydi. I tiptronikalarni ham hammasini ishlatib berganmiz. Xo'p, elektron ruchka qo'yilgan. Hozir mana ovozini mashinani yopa.
yapamız. Ağızdan içtiğini bulalım. Ruşunu tort hazır. Svet yandı. Ruşunu svet. Abi yine kurdu şu narsanı. Koyu oramız. Ruşunu svet de uçtu. Bu yan haması zavat köy kanak işlesi. Kurdu şuna kılıp işledi yan kılıp. Ozu bu ruşunu buladı bunda. İ bari bu mıydı? O trekkeri borla biladı. Omana amcolarına zavat köyünü kolur veriyemizi. Bana yaptı flash kese avuksu. İmam bu mana mana shu joy zavodskoy qolgan. I bu yerda hozir mana bu yerda ulangan liniyasi bor. U liniyasini akoprint qilingan polnist. I hozirgi mana bu o'zi mana bu liniya mana bu liniyalarga tushib turadi. Mana bu seri liniyasi, imam bu seri liniyasi, imam bardagi mana bu seri bino aylangan liniyasi mana shunga juda mos tushadi. Xo'p, bu yo tarafda ham xuddi shu funksiya xuddi shu CDN'da xuddi shu funksiyalari. Da xullas, shopir o'tirib ketganda komfortni maza qilib ketadi. Xo'p, endi orqa ko'p odamlar savol beradi. Orqa CDN tor bo'lib qolmaydimi? Mana hozir oldida bemalol mana pedal bilan CDN'ning orasini ko'rayotgan bo'lsangiz, bemalol daje oyog'i uzun, vazni og'ir odam ham o'tira oladi. Endi orqa CDN'ni o'tamiz. Orqa CDN'si ham xuddi shunaqa. Qulay, juda qulay qilib qo'yilgan. Mana bu CDN'ni joylashlari, ya'ni ko'pinchalar aytishadi, mana bu bar anaqani CDN'ni qo'yganingizdan keyin biznesni almashtiradigan bo'lsa olinmaydi. Ko'pchilik samolyotda qotib tashlaydi, unaqa emas. Mana shu hammasi zavodskoy joydan tirq etib chiqadi, yana joyiga tirq etib tushadi. Mana mana orqadagi, o'rtadagi mana bu o'zidan chiqqan zavodskoylarni hammasini uchta remen bo'ladi. Buni shu bezapasliklari hammasi o'ylangan. I mana bu yerda sidena, orqa sidena joylashishi bo'lsa, orqa sidenada mana bu yerda zazorlarni ko'rsangiz bo'ladi. Mana bez zazor qilib zavodskoy de, zavodskoy xuddi shunaqa bo'ladi, mana bu yerda bo'lmaydi. Ne zavodskoy deb qilib hammasi o'zining cho'kib bo'ladi. Xo'p, orqadan ko'rinishini sizlarga ko'rsatamiz. Sidena orqadan ko'rinishi hozir bu yerda qorong'i ko'rinmayapti. Xullas, zavodskoy holatda orqalari ham qora material bo'ladi. I orqa podgalonilari ham hammasi o'zining joyida turibdi. Xullas, mana bu yerda zazorlari ham hammasi cho'kib kelgan, mana bu zazorlari zavodskoyga qilib keltirib qo'yganmiz. Xo'p, orqa sidena tor bo'lib qolmaydimi deydi. Otur kursat vereyim ha? Şu. Otur. Değil mi lan? Bak kalesi. Yok neyim? Ayağımın ayağı rakipte yine bir joy var. O zaman bana joy var. O zaman bir tane ayağı değmezdi için. Narsalı gelin. Hala hıkı mıydı? Ortada hem adam adam oturup gitse böyle. Kanforta her hemen taraflarına oylanıyor. Her tamamen makul edin. Şu çiçeğe hem olsa. Xo'p, kelgan 90-ni shuncha qilingan bu trekkerimizga eshiklarni yopilishidan ham o'zi bu bo'lsa bo'ladi. Bu tarafdan ko'rinishi. Butlardan ham hamma joyini akoprint qilingan. Mana xrom hujjatlarni qo'yilgan. Xohlagan odamlarga orqasiga iskich qo'yib beramiz sidenasiga. Ko'zi bo'lganligi sababli olgan odam endi ko'pchilik qo'ydirmaydi asosan. Oldi bilan deydi-da ko'pchilik qo'ydirmaydi. Kulishatni joylashishlari juda qulay joyda. Hozir o'tirib ko'rsatib beraman mana. O'tirgan odamga mana bemalol qiyinchilik tug'dirmaydi. Oyoq tegin chiqaramiz. Mana tepaga pastga spina umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. I dar qulayligi ham qo'lga yaxshi. Unaqa baland ham bo'lib kutmagan, past ham bo'lib kutmagan. Mana ichki qopdi. Mana bu bezprovodniy zaryadga, ruchniy knopka, hold knopka, abagreflari. Bular xrom bo'ldi uje polnist hamma joyi. Eng yoqqan joyi menga ma'lum bo'ldi. Mana shuni ko'rjasini olib tashab, polni boshqatdan epoksiddan yasab
yonib ochib turibdi mana shu narsa. Xudo xolisa yana yengilikni kutib qolinglar. Yana undan ham zo'r yengiliklarni qilamiz. Trekkerni mana lekin ko'pchilik trekker oladi, saloni yoqmay qoladi. Biz saloni oddiy sideniyalarni Spark'ga o'xshatib qo'yibdi. Endi bu gapim bilan men GM yomonlamoqchi emasman. De yanada qulayroq variantini uje tuning house'ga qoldirishganligidan biz nabirot xursand bo'lamiz. Kimga yoqqan bo'lsa, kommentariyalarni qoldiringlar. Agar kamchilik bo'lgan bo'lsa, kommentariyani qoldiringlar. Xudo xolisi tuzatamiz. Yana o'zimizdan ustimizda ishlaymiz. Hammasi sizlar uchun. Anasman Dilshod, xudo xolisi yana bundan ham yaxshi tuning qilishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmanglar. Yana ko'proq video olamiz, xudo xolisi. Sog' bo'linglar.